Migratsion kartasini yangilamoqchi bo'lgan vatandoshlarimiz uchun Moskva Sankt-Peterburgdan Qozog'iston chegarasiga zayest выезд kirdi chiqdi xizmatidan foydalaning. Boshqalardan farqimiz shuki, mashinalar yangi 4 yoki 6 kishilik. E'tibor bering, 10 yoki 16 kishilik emas. Narxlar esa arzon. Bir marta to'lov qilas chegaraga borganda sizdan bir tiyin ham olinmaydi. Mashinada siz uchun kerakli Wi-Fi va telefon quvvatlagichlari bor. Reyslar 24 soat vaqt ichida qabul qilinadi. Nomerimiz Beeline. Bizga hoziroq qo'ng'iroq qiling va sifatli xizmatimizdan foydalaning. Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Lola har doimgidek eri bilan janjalning ayni qizigan vaqtida arazlab boshqa xonaga kirib ketdi. Eshik ortidan Bekzodning qattiq-qattiq ovozi eshitildi. O'zi nima yetmaydi senga? To'yimiz bo'lganiga hali 1 yil to'lmadi. Boshimizda qancha qarzimiz bor? Sen bo'lsang, uningiz yo'q, buningiz kam, deganing degan. Men ham qo'limdan kelgancha harakat qilyapman. Yana mendan nima xohlaysan? Lola yana tilini tiya olmay ichkaridan turib gapirdi. Ishlagani chetelga keting. Bekzod xonaga shoshib kirib so'radi. Nima deding? Ha, nima? Chetelda yaxshi topasiz, shunda ham qarzlarni to'laymiz, ham kam ko'zsiz yashaymiz. Bekzod o'ylanib qoldi. Mayli, ota-onam bilan bir maslahat qilaychi. Bu javobdan Lolaning yuzi yorishdi. Ertasi kuni nonushta vaqtida Bekzod vaqtini topib, kattalarga chetda ishlash haqida maslahat soldi. Ularning roziligini olgach, ketishga tayyorgarlik ko'rishni boshladi. Bekzod bir hafta ichida hujjatlarni to'g'irlab, uchish uchun bilet ham sotib oldi. Lola erining ketayotganidan, ishlab ko'p pul jo'natishidan rosa quvonar, bu to'g'risida barcha tugonilariga ovoza qilib bo'lgandi. Va nihoyat jo'nash kuni ham keldi. Aeroportda Lola Bekzodni hujjat rasmiylashtirishini kutib o'tirardi. Shunda uning yoniga bolali ayol kelib, oldidagi o'rindiqqa joylashdi. Bolakay juda sho'x ekan. Tinmasdi. Hali unga tegar, hali buni o'ynardi. Onasi jim o'tir deyishdan charchamas, Lola bo'lsa ularni maroq bilan kuzatardi. Juda tinib tinchimas bola ekan. Voy, nimasini aytasiz? Nima, birortasini kutyapsizlarmi? Yo'q, biz ham chet elga ketyapmiz, dadamizning oldiga. Ajoyib ko'p. Lola kutish zalida sirpanchiq o'ynayotgan bolakayni oldiga olib so'radi. Ismingiz nima? Bola xarxasha qilib Lolaning qo'lidan chiqishga urinardi. Bolakayning o'rniga onasi javob berdi. Ismi Kamron. O, chiroyli ismi bor ekan. Kamron, dadani ko'rsangiz qanday salom berasiz? Kamron hech unamadi. Oxiri Lolaning bag'ridan chiqib ketdi. Yonidagi ayol sekin gap qotdi. U otasini ko'rmagan. Lola hayron qoldi. Nega ko'rmagan? Ehe, uning tarixi uzun. Ayol o'ynab yurgan o'g'liga boqib, gapida davom etdi. Bir yillik kelin edim. Uyda hamma narsa bor. Erim, qaynona qaynotam, barchalari menga mehribon. Hech narsadan kam ko'stimiz yo'q. Biroq, baribir menga bir narsa yetishmayotganday tuyular, shukr qilishni bilmasdim. Har kuni bir vaj topib, janjal chiqarardim. Mening dastimdan uyda tinchlik yo'qolgandi. Oxiri erim qiliqlarimga chidamadi. Shart narsalarini olib, meni og'iroyoq holimda ota-onasiga tashlab, o'zi chet elga ishlash uchun ketib qoldi. Avvaliga ko'p pul jo'natayotganiga qiziqib, uning yo'qligini sezmadim. Keyinchalik o'g'lim tug'ilganidan so'ng oilamizga bosh kerakligini tushunib yetdim. Bu orada uylarimizni ikki qavatli qilib soldik. Qaynotamga mashina oldik. Bir nechta do'kon ham ochdik. Ammo endi bularning birortasi tatimas, menga boylik emas, xo'jayinim kerakligini tushungandim. Ularga endi yetar, kelavering, desam ko'nmasdi. Nazarimda u mendan bezigandi. Yaqinda erim bilan birga ishlaydigan do'stidan noxush xabar eshitdik. Aytishicha erim ish vaqtida baland qavatli binodan yiqilib behush yotgan ekan.
hech qayeri lat yemadimi desak, indamadi. Menimcha ahvoli jiddiy. Shuning uchun zudlikda bilet oldik. Mana endi uchib ketyapmiz. Lola xuddi o'zining kelajagini eshitgandek xayolga berildi. Sizchi, siz ham uchib ketyapsizmi yoki u bu kimni kutib olayapsizmi? Lola savolga qanday javob qaytarishni ham bilmay qoldi va biroz sukutdan keyin kutib olayapman deb qo'ydi. Lola Kamronning yuzlaridan o'pdi. Ularga oq yo'l tilab o'rnidan turdi. Registratsiyada navbat kutib turgan Bekzodni oldiga chaqirdi. Ha, Lola, tinchlikmi? Ketdik, uyga qaytamiz. Axir mening navbatim keldi. Yo'q, hech qayerga bormaysiz. Oldimga tushing. Ular birgalashib aeroportdan chiqishdi. Lola, nega dabdurustdan bunday qilding? Bekzod aka, hamma narsa topilsa-yu, siz oldimda bo'lmasangiz, menga hech narsa yuqmaydi. Yaxshisi, siz doim yonimda bo'lib, ota-onamiz oldida farzandlarimizni birga voyaga yetkazaylik. Shunda bari ko'ngildagidek bo'ladi. Bekzod mamnun holda Lolani bag'riga bosdi. Shu onda ularning ustidan samolyot yuqoriga ko'tarilib, uzoqlarga uchib ketdi.